asqarov assalomu alaykum hurmatlidavron asqarov tanishlar voy o'rtoqlar kimni ko'rib qoldim topinglar ho'p hammani qiziqtirayotgan savol Do'ra asqarov tez orada to'yi deb eshitdik yoki bunaqa mishmishlar tarqaldimi shu haqida ikki og'iz ko'p mishmishlar mishlar tarqalyapti lekin to'g'ri mish mishlar ty davron asqarov uylangan ediyu yana Qachon <imitation> deyishdi qacon eng qizig'i anaqa YouTube'ga qizni rasmini qo'yib kelini deb ham qo'yib qo'yishibdi aamlyku shu kelinni rasmi hech qayerda yo'q o'rtoqlr shu mish mishlarga oydinlik kiritadigan bo'lsak xudo xohlasa sentyabrga to' sentyabrda xudo xohlasa davron asqarovga to'yli muborak bo'lsin o'rtoqlar instagramni bilasizlar dayrakni portlatib tashlayi sentyabr sentyabrda o'ynaymiz kulamiz qolgan mish mishlar reklama qolgan mish mishlarga ishonmanglar o'rtoqlar asqarov uylanmagan hali xudo xohlasa birinchi to'ylari bo'ladi inshoalloh serialda uylanganlar o'rtoqlar chalg'imanglar xullas shunaqa gaplar o'rtoqlar xullas davron asqarovda shunaqa gaplar o'rtoqlar tez kunda yangilik yangilikni yomoni aytgancha moshina muborak <laughs> bo'lsin almashtirdilar bilgan bilmaganlarga xotin muborak bo'lsin to'y muborak bo'lsin to'ylar muborak bo'lsin nimayam deymiz taqdir shu ekan taqdirga tan berib yurim taqdirga tan berib yurib